bo'ydoqlarga nasihat. Xushro'y bo'lsa xotining, kayfiyating buzilmas. Chevar bo'lsa xotining, tugmang aslo uzilmas. Oshpaz bo'lsa xotining, tansiq taomlar yeysan, shunday kelinni topgan onangga rahmat deysan. Ozg'in bo'lsa xotining, qo'rqma, bu bir dard emas. Semiz bo'lsa xotining, qishda pechga shart emas. Nozik qizga uylansang, boshida asal bo'ladi, to'ydan keyin ko'rasan, har kun kasal bo'ladi. Xotining polvon bo'lsa, yuking yerda qolmaydi. Ko'krak kirib yurasan, birov bir musht solmaydi. Raqqosaga uylansang, mazza qilib o'ynaysan. Uyam to'yma to'y yursa, xotinga ham to'ymaysan. Shoiraga uylansang, tunda g'azal to'qiydi. Tong otguncha uxlamay, uni senga o'qiydi. Xotin o'qituvchi bo'lsa, kundan kunga ozasan, tuni bilan o'rniga sen konspekt yozasan. Savdogarga uylansang, semirishib to'lasan, u Dubayda, sen uyda bir qorovul bo'lasan. Harbiy qizga uylansang, rostlan desa qotasan. Eri bo'lsang ham undan ruxsat so'rab yotasan. Xotining zubnoy bo'lsa, o yurishadi ishlaring. Toza tillodan bo'lar qing'ir qiyshiq tishlaring. Lo'li qiz avrab seni qalbingga o't yoqadi, yelkasida xurjuni o'zi ishlab boqadi. Tadbirkorga uylansang, birovdan kam bo'lmaysan. Shifokorga uylansang, 100 yoshda ham o'lmaysan. Xotining yomon bo'lsa, o g'am qayg'uga botasan. Chertib qo'ysang ham uka, 15 sutka yotasan. Mayli ukam, uy joyi bor xotin ol, qiynalib uy solmaysan. Ey, xotin olma, roltin ol, quloq tinch, och qolmaysan.